Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bundan avvalgi darsimizda sizlar bilan birgalikda murakkab efirlar mavzusini ko'rib o'tgan edik. Endi esa karbon kislotalarining navbatdagi hosilasi bo'lgan yog'lar mavzusini ko'rib chiqamiz. Xo'sh, molekula yog' bo'lishi uchun, yog' deb atalishi uchun uning tuzilishi qanday bo'lishi kerak? Yog'lar aslida murakkab efirlardir. Xo'sh, yog'larning tuzilishini ko'rishdan avval murakkab efirlarni yana bir qayta eslab olamiz. Mana sirka kislota. Sirka kislotaga agar mana bu qismiga metil yo etil ulab qo'ysangiz, murakkab efir hosil bo'lar edi. Lekin biz ko'rgan murakkab efirlar bir atomli, ya'ni masalan metil yoki etil spirtga o'xshagan spirtlar va shuningdek bir asosli karbon kislotalardan hosil bo'lgan murakkab efirlarni ko'rib chiqdik xolos. Xo'sh, unda yog'lar nima? Yog'larni masalan biologiyani o'qigan ko'pchilik o'quvchilarimiz biladi, organik kimyoni bir marta tanishib chiqqan bo'lsa ham biladi. Yog'lar ikkita qismdan tashkil topgan. Glitserin va yog' kislotaning qoldiqlarining o'zaro tutashishidan yog'lar hosil bo'ladi. E'tibor qiling, mana shu qismga metil emas, glitserin ulashimiz kerak. Glitserin esa 3 atomli spirt hisoblanadi. Mana. Endi e'tibor qiling, mana glitserin. Glitseringa nechta sirka kislotasi ulash kerak? 3 ta. Chunki bu 3 atomli spirt mana. Mana 3 ta sirka kislotaga glitserinni ulab murakkab efir hosil qildik. Endi bu yog'mi deyilganda bu yog' emas hali deymiz. Chunki mana bu glitserin to'g'ri, lekin mana bu yog' kislota emas. Yog' kislota bo'lish uchun mana buni uglerodlar soni bir muncha ko'p, yuqori molekulyar kislota bo'lishi kerak edi. Biz siz bilan yuqori molekulyar kislotalarning bir nechtasini ko'rib o'tganmiz karbon kislotalari mavzusida. Masalan, palmitin kislota, stearin kislota, olein, linol kabi kislotalarni ko'rganmiz. Aynan o'sha kislotalar mana bu qismida bo'lsa, bu qismida glitserin bo'lsa, hosil bo'lgan birikmaga yog' deb ataladi. Xo'sh, endi yog'ning strukturasi bunday yozilishi juda noqulay. Deyarli barcha adabiyotlarda bunday tarzda berilmagan. Biz faqat yog'larni murakkab efirlarning yaqin qarindoshi ekanligini tushunishingiz uchun mana shunday ko'rinishda ifodaladik. Lekin aslida yog'lar mana bunday ko'rinishda ifodalansa to'g'ri bo'ladi. E'tibor qiling. Avval glitserinni yozib olasiz. Mana shunday ko'rinishda. Endi bunga karbon kislotaning qoldig'ini ulaysiz. Ya'ni karbon kislotani teskari qilib aylantirgan holda ulaymiz. Karbon kislotada nimalar bor mana? Mana shunday karbon kislotaning COO qismini uladim. Endi radikal deb qo'yamiz. Bu radikal albatta bilasizki, yuqori molekulyar yog' kislotaning radikali. Mana shunday ko'rinishda. Endi radikallar o'zaro bir xil bo'lishi mumkin yoki har xil bo'lishi mumkin, buni ahamiyati yo'q. Mana shunday ko'rinishdagi birikmalarga yog'lar deb ataladi. Faqat bilib olingki, bu narsani juda ko'p yozish kerak, chunki ko'pchilik yozganda qo'l moslashmaganligi, miya moslashmaganligi sababli mana bu kislorodlarni qoldirib ketish holatlari juda ham ko'p kuzatiladi. Qoldirib ketsangiz keton bo'lib qoladi. Hech qanaqa yog' yoki murakkab efirligini yo'qotadi. Xullas, mana shunday ko'rinishdagi birikmalarga yog'lar deb ataldi. Endi bularning nomlanishi, tuzilishi haqida batafsil birgalikda ko'rib chiqamiz. Yuqorida aytib o'tganimizdek, yog'lar yuqori molekulyar bir asosli karbon kislotalar va glitserindan hosil bo'lgan murakkab efirlardir. Ularning umumiy ko'rinishi mana bunday. Ya'ni mana bu qismi glitserin qoldig'i, mana bu qismi esa yuqori molekulyar yog' kislota qoldig'i hisoblanadi. Endi mana bu qismi murakkab efir bog' hisoblanadi. Endi mana bu radikallar bir xil bo'lishi kerakmi yoki har xilmi deyilganda, bir xil bo'lsa ham bo'ladi, har xil bo'lsa ham bo'ladi. Agar bir xil bo'lsa yog', sof yog' deyiladi, agar har xil bo'lsa aralash deyiladi. Mana bu radikalning o'rnida nima bo'lishi kerak deyilganda, yuqori molekulyar yog' kislotaning radikali bo'lishi kerak. Esingizda bo'lsa, yuqori molekulyar yog' kislotalar ikkiga bo'linadi degan edik. To'yingan va to'yinmagan. To'yinganlariga misollar juda ham ko'p, lekin darsligingizda borlarini misol qilib keltirganmiz. To'yinmaganlarga ham mana 3 tagina misol keltirilgan. Bu haqda karbon kislotalari mavzusida batafsil aytib o'tgan edik. Endi masalan palmitin, stearin,
olein, linol va linolen kislotalari. Masalan, mana shu radikalda palmitin kislota bo'lishi kerak bo'lsa, mana shu qismda. Xo'p, mana shu radikal o'rniga nima yozamiz deyilganda, sezib turgan bo'lsangiz kerakki, mana bu radikalni yozamiz. Masalan, mana shunday. Yoki mana bu radikalni o'rnida yana S15, H31 bo'lishi mumkin yoki boshqa radikallar bo'lishi mumkin. Xo'sh, mana shu radikallarni qo'yib chiqdik ham deylik. Endi bu yog'ni qanday nomlaymiz? Albatta, yog'larni nomenklaturasini bilishimiz lozim. Demak, yog'larning nomenklaturasi bilan tanishib chiqamiz. Mana e'tiboringizga ikkita yog' berilgan. Bu yog'larni nomlash uchun avval mana buni tushunib olishingiz lozim. Masalan, murakkab efirlarning nomlanishini bir eslab olasiz. Mana bu sirka kislota, agar unga etil biriktirilsa, qanday nomlanar edi? Etil atsetat. Oxiri at bilan tugar edi, esingizda bo'lsa. Agar mana shu atsetat qismi etilga emas, glitseringa bog'lansa-chi, buning nomi qanday bo'ladi endi? Takrorlab o'tamiz, e'tibor qiling mana. Etil atsetat deb nomlagan edik. Endi etil emas, bizda glitserin bor. Ba'zan glitsil deb atashadi, glitserin deyish to'g'riroq bo'ladi mana. Glitserin atsetat desak xato bo'ladi, chunki atsetatlar 3 ta. Glitserin triatsetat desak to'g'ri bo'ladi. Shunga asosan kislota nomi aytilgandan so'ng at qo'shish kerakligini sezdingiz. Agar uchalasi ham bir xil bo'lsa, tri qo'shish kerakligini bildingiz. Endi mana shu kislota o'rnida yuqori molekulyar yog' kislota bo'lsa-chi? Masalan, mana shu qismda qanday kislota joylashgan? Sezib turibsizki, palmitin kislota mana. Palmitin kislota. Mana bu hammasi palmitin. Endi kislotalar nomini bunga glitseringa qo'shib aytishda nima qilinadi? E'tibor qiling. Mana palmitindagi in qo'shimchasi, stearindagi in qo'shimchasi, oleindagi in qo'shimchasi, linolendagi n qo'shimchasi o'chib ketadi va o'rniga at keladi. Juda ham oson mana. Palmit bo'lib qoladi, at qo'shimchasini qo'shasiz. Stear at, ole at, linol at bo'ladi. Linole at. Oson juda ham. Endi bu moddaning nomini hosil qilish uslubiga diqqat qiling. Hammasi bir xil. Glitserin so'zi aytildi mana bu glitserindan. Tri qayerdan kelganligini bilasiz, 3 ta bo'lganligi uchun. Mana palmit, hammasi palmitin kislota, palmitat. Glitserin tripalmitat. Mana bu glitserin tri, mana bu olein kislota mana. Glitserin tri ole, mana oleat. Juda ham oson. Endi e'tibor qilsangiz, bu sof yog'lar turkumiga mansub, chunki bir xil. Agar aralash yog' bo'lsa qanday nomlanadi? E'tibor qiling. Mana e'tibor qilsangiz, aralash yog' berilgan. Mana birinchisi palmitin kislotaniki mana. Ikkinchisi stearin kislotaning qoldig'i mana. Uchinchisi ham stearin kislota ekan. Xo'sh, buning nomi qanday aytiladi? Glitserin so'zini aytamiz. Palmit, chunki bu palmit mana. Palmitin. Bu stear, bu ham stear. Ya'ni mana stearin emas, stear at yoki qandaydir qo'shimcha qo'shamiz. Lekin hamma kislotani bo'lib aytishimiz kerak. Hamma kislota aytilgandan so'ng o qo'shimchasi qo'shiladi. E'tibor qiling mana. Glitserin, palmit, mana bu aytildi. Darhol buni aytishga shoshmasdan palmito deb o'ni qo'shasiz. Glitserin, palmito, di, chunki ikkita. Di stear at. Juda ham oson. Endi bunga e'tibor qiling. Masalan, mana bu palmitin, bunisi olein mana, bu esa stearin. Endi qanday aytamiz? Avval glitserinni aytasiz mana. Palmit, palmito, ole o, stear at. Glitserin, palmito, ole o, stearat. Juda ham oson. Lekin kitobingizda aynan mana shunday uslubdagi nomlash berilgan, lekin aslida bu kislota qoldiqlarining o'rnini, ya'ni joylashgan joyini aytishlik lozim edi. Mana bu asosiy zanjir hisoblanadi. Qaysi tomonda radikal kichik bo'lsa, shu tomondan nomer qo'yiladi mana. Va mana bunday tartibda aytgan to'g'ri bo'ladi. Glitserin, palmito,
Palmito nechida turibdi? 1 da. Mana glitserin 1 palmito 2 uch distearat. Mana bu 2 bo'lishi kerak. 2 uch distearat. Endi mana bunga e'tibor qiling. Mana bu radikal kichik tomon tepada 1 2 3 raqam qo'ydik. Glitserin 1 palmito 2 oleo 3 stearat. Tushundingiz deb o'ylayman. Juda ham oson, unaqa qiyin emas. Agar tushungan bo'lsangiz hoziroq ushbu topshiriqqa e'tibor qiling. E'tiboringizga 4 ta yog' berilgan. Bu yog'larning nomlarini sistematik nomenklatura asosida nomlang va shuningdek fikrlaringizni video ostidagi izohlarda qoldiring. Albatta biz to'g'ri yoki xatoligini aytib, videoning keyingi qismiga o'tamiz. Endi sizlar bilan yog'larning olinishini ko'rib o'tamiz. Bundan avval aytib o'tganimizdek, yog'lar ikkita qismdan tashkil topgan: glitserin va yog' kislota qoldiqlaridan. Demak, bu aniqki, glitseringa yog' kislota qo'shilganda yog'lar hosil bo'ladi. Agar siz sof yog' olmoqchi bo'lsangiz, ya'ni bir xil kislota qoldig'idan tashkil topgan bir xil kislota qo'shasiz. Agar har xil kislota qoldig'idan tashkil topgan aralash yog' olmoqchi bo'lsangiz, 2 xil yo 3 xil kislota qo'shasiz. Ularning nisbatiga qarab turli xil yog'lar hosil bo'ladi. Ushbu holatda bizga 3 mol olein kislota kerak bo'ladi. Tanigan bo'lsangiz kerakki, bu olein kislota. Ushbu holatda karbon kislotadan OH gruppasi, glitserindan esa vodorod chiqib ketadi va suv hosil bo'ladi. Bu holat 3 marta takrorlanadi. OH, vodorod, OH va yana vodorod va jami 3 ta suv hosil bo'ladi. Bu holatda ham qaysi kislotadan ko'proq olish kerak? E'tibor qilsangiz, mana stearin kislota. Bu stearin. Stearindan 2 ta hosil bo'lgan. Demak, bundan 2 mol kerak bo'lgan, bundan esa 1 mol. Bu holatda ham bundan OH, vodorod va mana bu vodorod ketadi ikkitasi. Bundan esa OH ketadi. Xullas, mana bunday ko'rinishdagi murakkab efer hosil bo'ladi. Lekin hech kim ayta olmaydiki, mana shu stearin aniq mana bu va bu joylarga keladi deb. Bu balki mana bu qismga, balki boshqa qismlarga borishi ham mumkin bo'ladi. Demak, bu maxsus katalizatorlar va fermentlar yordamida ushbu ko'rinishdagi yog'ni sintez qilish mumkin bo'ladi. Bunda ham 3 mol suv hosil bo'ladi. Yog'larning olinishi qisqacha mana shu kabi reaksiyalardan iborat. Endi sizlar bilan yog'larning fizikaviy xossalarini ko'rib chiqamiz. O'ylaymizki, yog'larning fizikaviy xossalari sizga hech ham qiyinlik qilmaydi. Chunki yog'larni kundalik hayotda juda ham ko'p uchratgansiz va xossalarini deyarli bilasiz. Xo'p, ma'lumotlarga e'tibor qiling. Bilasizki, yog'lar suvga nisbatan yengil suyuqliklar bo'lib, suv bilan aralashtirilganda suvda erimasdan suvning yuqori qatlamiga chiqib qoladi. Xo'p, yog'lar suvda erimasa, unda nimada eriydi degan savol tug'iladi. Ma'lumotlarga e'tibor qilgan bo'lsangiz, yog'lar faqat qutbsiz erituvchilarda, masalan, benzin, tetraxlor metan yoki uglerod disulfid kabi yaxshi qutbsiz erituvchilarda eriydi. Endi yog'larning eng muhim xususiyati bu erish yoki erimaslikda emas. Yog'larning eng muhim xususiyati bu odatdagi sharoitda qattiq yoki suyuq ekanligida. Yog'lar qattiq bo'lishi uchun nima bo'lishi kerak deyilganda, yog' tarkibidagi karbon kislota qoldig'i to'yingan bo'lsa, qattiq yog' bo'ladi. E'tibor qilgan bo'lsangiz. Agar yog' tarkibidagi karbon kislota qoldig'i to'yinmagan bo'lsa, suyuq bo'ladi. Suyuq yog'lar odatda moylar deb ataladi. Bu haqda 9-sinf biologiya darsligingizda o'qigan bo'lsangiz ham, mana lipidlar mavzusida suyuq yog'larni moylar deb atalishi aytib o'tilgan. Xullas, tushunarli bo'lgan bo'lsa, suyuq va qattiq yog'larning tuzilishini batafsil birgalikda ko'rib chiqamiz. Yuqorida aytib o'tganimizdek, yog'lar odatdagi sharoitda qattiq yoki suyuq agregat holatida bo'ladi. Odatda hayvon yog'lari qattiq, o'simlik yog'lari esa suyuq holatda bo'ladi. Xo'sh, yog'larning qattiq yoki suyuqligiga nima ta'sir qiladi? Yuqorida aytib o'tdikki, yog'lar glitserin va yog' kislotadan tashkil topgan.
Agar o'sha yog' kislota, ya'ni kislota qoldig'i to'yingan bo'lsa, bunday yog'lar qattiq bo'ladi. Agar to'yinmagan bo'lsa, suyuq bo'ladi. Xo'sh, mana bu kislota qoldiqlarining hammasi to'yingan bo'lishi kerakmi? Qattiq bo'lishi uchun deyilsa, albatta deymiz. Hammasi to'yingan bo'lishi kerak. Farqi yo'q. Yo palmitin, yo stearin yoki shunga o'xshash to'yingan bo'lsa, ular qattiq bo'ladi. Lekin uchalasidan bittasi to'yinmagan bo'lib qolsa, mana bular kabi, yog' suyuq holatga aylanib qoladi. Endi e'tibor qiling, mana shu yog' qattiqmi yoki suyuqmi? Bu yog' mana bu birorta yog'ning formulasi emas, shunchaki yog'larni qattiq yoki suyuq ekanligini ajratishingiz uchun keltirildi. Mana radikallarga e'tibor qilib chiqasiz. Masalan, mana bu qismga qarasangiz, bu palmitin kislotaning radikali hisoblanadi. Demak, bu to'yingan. Agar mana bu va bu ham to'yingan bo'lsa, bu yog' qattiq bo'lar edi. Lekin afsuski, mana bu qism olein kislotaning radikali. Demak, bitta bo'lsa ham to'yinmagan topdingizmi, bu yog' aniq suyuq bo'ladi. Lekin bizda bitta emas, ikkita olein kislotaning qoldig'i bor. Demak, to'yinmaganlar ikkita, yana ham suyuqroq bo'ladi. Tushundingiz deb umid qilamiz. Endi e'tibor qiling. Mana bu yog'ga e'tibor qiling. Bu yog' baliq yog'i deb ataladi. Baliq yog'i baliqlar hayvon hisoblansa-da, yog'lari qattiq emas, suyuq. Endi savol tug'iladi. To'yingan kislota qoldig'ini saqlasa ham suyuqmi deyilganda, albatta yo'q deymiz. Baliq yog'lari tarkibida to'yinmagan kislota qoldiqlari mavjudligi sababli bular suyuq bo'lib qolgan. Bular istisno ravishda yodlab qo'yasiz. Agar yog'larni suyuq yoki qattiqligini ajratishni o'rgangan bo'lsangiz, ushbu topshiriqqa e'tibor qiling. Mana e'tiboringizga 6 ta turli xil yog'lar keltirildi. Siz ularni yuqoridagi bilimlardan foydalanib, suyuq yoki qattiq ekanligini toping va fikrlaringizni video ostidagi izohlarda qoldiring. Ya'ni, masalan, 1-chi, 4-chi, 5-chi yog'lar qattiq, mana bu yog'lar suyuq degan holda qoldirsangiz, bizga tekshirishga qulay bo'ladi va to'g'ri xatoligini odatdagidek aytib, videoning keyingi qismiga o'tamiz. Endi sizlar bilan birgalikda yog'larning kimyoviy xossalariga to'xtalib o'tamiz. Bu sinf vakillarining kimyoviy xossalari boshqa sinf vakillariga nisbatan birmuncha kam bo'lganligi uchun batafsil ko'rib o'tamiz. Xo'p, yog'larning kimyoviy xossalari deganda nimalarni tushunishimiz kerak? Yog'larni begona moddalar bilan qanday ta'sirlashishini o'rganish bu kimyoviy xossalar deyiladi. Bu oddiy gap. Endi ko'pchilik olimlarni qiziqtirganki, suyuq yog'larni qanday qilib qattiq yog'ga aylantirib qo'yish mumkin? Aslida shu mumkinmi deb o'ylashgan va bunga yechim topishgan. Suyuq yog'lar bilasizki, yog' tarkibida to'yinmagan yuqori molekulyar yog' kislotalar saqlasa suyuq bo'ladi. Agar yog' tarkibidagi karbon kislota qoldig'i to'yingan bo'lsa qattiq bo'ladi. Demak, to'yinmagandan to'yinganga o'tkazib qo'ysangiz, demak u suyuqdan qattiqqa o'tib qoladi. Buni amalga oshirish uchun vodorod molekullarini qo'shish lozim. Vodorodni qo'shish esa gidrogellash deb ataladi. Demak, biz yog'larni gidrogellaymiz. E'tibor qiling. Mana yog'ning dastlabki qismini yozdim. Endi bu qismga radikal yozib chiqishim kerak. Shunday radikal yozishim kerakki, bu yog' suyuq bo'lsin. Esingizda bo'lsa, yog' suyuq bo'lishi uchun mana shu radikallardan birortasi to'yinmagan yuqori molekulyar yog' kislotaniki bo'lishi kerak edi. Masalan, olein yoki linol yoki linolen kabilar bo'lishi kerak. Masalan, mana shunday suyuq holatdagi yog'ni gidrogellab qattiq holatga o'tkazmoqchimiz. Nima qilamiz? Albatta vodorod qo'shamiz mana. Endi bu yog' kislotalarini to'yingan holatga o'tkazishimiz kerak. Endi formulasini yozib, tenglashtirib olishimizga e'tibor qiling. Diqqat qiling, boshlarini yozib o'tamiz mana. Yana o'sha radikal qismiga yetib keldik. Xo'p, mana bu radikal qanday holatga o'tadi desa, to'yinadi. Ya'ni alkallarning radikaliga o'xshab qolishi kerak. Endi ko'pchilik tushunadi C17H35 bo'lishini. Lekin tushunmagan ukalarimizga, singillarimizga eslatib o'tamizki, mana alkallarda radikal mana bunday formulada ifodalanar edi. Mana shunday. Agar uglerodlar soni 17 ta bo'lsa,
Demak, vodorodlar aniq 2 ga ko'paytirib 1 ni qo'shsak 35 bo'lishi kerak. Agar 15 ta bo'lsa, 2 ga ko'paytirsangiz 30, 1 ni qo'shsak 31 bo'lishi kerak. Demak, shunga asosan mana bu ham oxirigacha to'yinib, mana shu radikalni, bu esa S15 H31 holatiga o'tadi. Mana reaksiyani yozib oldik. Endi muhimi tenglashtirish. Xo'p, necha molekula vodorod qo'shishimiz lozim? Mana bunga 2 ta vodorod atomi qo'shilsa 35 ga o'tadi. 2 ta. Bunga 6 ta vodorod atomi qo'shishlik kerak. Bunga esa 2 dona vodorod atomi qo'shamiz. Demak, takrorlaymiz. 2, 6, 2 qo'shish kerak. Jami 10 bo'ladi. Shunga asosan 5 mol qo'shish lozim bo'ladi mana. Tushundingiz deb umid qilamiz. Mana bunga 2 ta, bunga 6 ta vodorod atomi, bunga ham 2 ta. Jami 10 ta vodorod, mana 10 ta qilib tenglashtirib qo'ydik. Tushungan bo'lsangiz, shu va shunga o'xshash kimyo xossalari haqida batafsil to'xtalib o'tamiz. Yuqorida biz siz bilan yog'larning gidrogellanish reaksiyasini ko'rib o'tgan bo'lsak-da, batafsil tafsilotlar bilan yana bir bor ko'rib chiqamiz. Albatta, suyuq yog'lardan qattiq yog'larni sintez qilish mumkin. Buning uchun yuqorida aytib o'tdikki, yog'larga vodorod qo'shib, gidrogellaymiz va ularni to'yintiramiz. Ushbu jarayonni dastavval Sergey Alekseyevich Fokin tomonidan ishlab chiqilgan va sanoatda keng ko'lamda qo'llanila boshlagan. Xo'p, masalan, mana bu suyuq yog'ni qattiq holatga o'tkazmoqchimiz. E'tibor qilsangiz, necha mol vodorod qo'shishimiz kerak. Mana bu holatda to'yingandan keyin 35 ta vodorod bo'lib qolgan. Bunda esa 31 ta. Demak, 4 ta vodorod atomi kerak, ya'ni 2 mol. Bunga 2 mol ketsa, mana bunga 2 mol, bunga 2 mol ketadigan bo'lsa, demak jami 6 mol vodorod atomi sarflanishi kerak ekan, ya'ni vodorod molekulasi. Ko'rib turganingizdek, suyuq yog' qattiq yog'ga aylandi. Tabiatda qattiq yog'lar aytdikki hayvon yog'lari bo'ladi, lekin bu hech ham tabiiy yog'dek bo'la olmaydi. Bu yog' gidrogellanishdan hosil bo'lgan qattiq yog' deb ataladi va bu texnik tilda salamos deyiladi. Xo'p, unda margarin nima? Margaringa e'tibor qiling. Margarin bu ovqatga ishlatilayotgan qattiq yog' ekanligini bilasiz. Buni olish uchun mana shu sintez qilgan salamosga tabiiy hayvon yog'i qo'shiladi, biroz sut qo'shiladi va bundan hosil bo'lgan yog'ni margarin deb ataymiz va unga biroz tuz, shakar va shunga o'xshash qo'shimcha moddalar qo'shilib, oziq-ovqat sanoatida keng ko'lamda ishlatiladi. Ushbu ma'lumotlarni daftaringizga yozib, yodlab qo'yishingiz talab etiladi. Biz esa yog'larning keyingi kimyoviy xossalariga o'tamiz. Yog'larga yodning ta'siri. Yodning ta'siridan yog' tarkibidagi, ya'ni odatda suyuq yog'lar foydalaniladi. Suyuq yog'larda albatta bilasizki, to'yinmagan qismi bo'ladi. To'yinmagan qismida nechtadan qo'shboq borligini bilish uchun yodni qo'shishadi. Xo'sh, mana shu yog'ga yod qo'shmoqchimiz. Necha mol yod kerak, qanday birikma hosil bo'ladi? Xo'p, mana bu radikal tarkibda nechta qo'shboq borligini bilasiz. Bilmaganlar uchun eslatma qilamiz. S17H35 bo'lishi kerak to'yingan holatda radikal. Buni bilasiz. Bunda nechta qo'shboq borligini bilish uchun S17H29 ni ayiramiz. Bundan ko'rinadiki 6 ta vodorod yetmayapti. Ya'ni 3 ta qo'shboq bor. Xohlasangiz mana shu 6 ni o'zi bilan hal qilsangiz ham bo'ladi. Demak, bunga 6 ta vodorod kerak. Vodorodning o'rniga mana yod boradi. Ya'ni 6 ta yodni biriktira oladi. Xo'sh, mana bu radikal nechta yodni biriktira oladi deyilganda 35 ta bo'lish kerak edi, lekin 31 ta. Demak, 4 ta yod atomini biriktira oladi. Mana bu esa 35 bo'lish kerak edi, 33. Demak, vodorod atomini biriktira oladi. Umumiy bizga kerak bo'ladigan vodorod atomlari mana 12 ta. Demak, 6 mol kerak bo'ladi. Yog' bilan shug'ullanuvchi mutaxassislar qo'shbog'ning miqdorini aniqlash uchun yod soni degan tushunchani fanga kiritishgan. Xo'p, yod soni nima? O'qib ko'ring. Moyning, albatta moy deyilishga sabab bor, chunki suyuq yog'larga ishlatilinadi. Moyning to'yinmaganlik ko'rsatkichi bo'lib 100 gram moyga, mana bu 100 gram bo'lishi kerak deyildi mana. 100 gram moyga birikadigan yodning gramlar miqdori bilan ifodalanadi. Necha gram yod birika olsa, mana shu miqdor yog'ning
yodlar soni deb ataladi. Yodlar soni deganda mana bularni qo'shib chiqib 12 ta deb qo'yish noto'g'ri bo'ladi. Chunki asosan mana bu pastki butun boshli yog'ning molyar massasini hisoblab yozasiz. 878 chiqar ekan. Bu qismga 6 ko'paytirilgan 254 yodning molyar massasi. Shu holatda x ni hisoblab topasiz. Ayni holda chiroyli raqam chiqmaydi. Shu sababli ham shu paytgacha Davlat test markazi tomonidan mana shunday ko'rinishdagi savollar tuzilmagan, balki kasr ko'rinishda tushib qolishligi mumkin. Shu sababli bu ma'lumotni yozasiz va mana bu 100 gram degan qismiga e'tiboringizni qaratasiz. Har doim yog'ning tepasiga 100 yozilib, yodning massasi hisoblanadi. Yog'larning navbatdagi kimyoviy xossasi bo'lgan yog'lar gidrolizini ko'rib chiqamiz. Sizga ma'lumki, gidroliz deyilganda suv ta'sirida parchalanish nazarda tutiladi. Yog'lar ikki xil sharoitda gidrolizga uchraydi. Kislotali muhitda, mana kislotali deb qo'yamiz, va shuningdek ishqoriy muhitda. Ishqoriy muhitda ishqorning o'zi qo'shilgan. Buni sababini ham aytib ketamiz inshaalloh. Xo'p. Mana shu moddaga suv qo'shsak nima sodir bo'ladi? E'tibor qiling. Suvni HOH deb yozib olsak, tushunishingizga qulayroq bo'ladi. Mana HOH. Suv mana shu qismidan uziladi. Bu esa mana bu murakkab efir bog' qismidan uziladi. Vodorodni zaryadini bilasiz, plus, bu esa minus. OH minus, mana bu esa plus. Odatdagidek plus minusga keladi, bu esa bunga keladi. Vodorod bunga kelganda mana glitserin hosil bo'lganligini, OH bunga kelib yopishganda mana bunday kislota hosil bo'lganligini ko'rishingiz qiyin emas. Demak, qisqacha mexanizmini aytib o'tdim. Bizga 3 mol suv kerak, chunki mana buni va buni uzish kerak. Va 3 mol kislota hosil bo'ladi. Demak, xulosa qilamiz. Yog'lar kislotali muhitda gidrolizga uchratilganda glitserin va o'sha yog' tarkibidagi yog' kislota hosil bo'lar ekan. Endi yog'lar ishqoriy muhitda gidrolizga uchratilsa nima qilinadi? Yana mana shu qismidan uziladi va glitserin chiqadi va mana bunday tuz chiqadi. Ya'ni yog' kislotaning kaliyli, agar siz natriy gidroksid qo'shsangiz, natriyli tuzi chiqadi. Mana bunday tuzlar sovunlar deb ataladi. Xulosalaymiz. To'yingan yog' kislotalarining kaliyli yoki natriyli tuzlariga sovunlar deb atalar ekan. Mana shunday ko'rinish bo'lsa sovun deyiladi. Bu reaksiyaning nomi gidroliz deyilmaydi. Odatda gidroliz desangiz xato bo'lmaydi, lekin odatda sovunlanish reaksiyasi deb ham ataladi. Chunki reaksiya natijasida sovunlar hosil bo'ladi. Yuqorida biz siz bilan yog'larning ishqoriy muhitdagi gidrolizdan sovunlar hosil bo'lishini ko'rib o'tdik va sovunlarni mana bunday tarkibga ega ekanligini bilib oldingiz. Ya'ni yuqori molekulyar karbon kislotalar va ularda kaliy yoki natriy metallarining birikishidan hosil bo'ladigan birikmalar sovunlar deyilishini aytib o'tgan edik. Mana shunday. Xo'sh, endi savol tug'iladi. Sovunlarni bilasizki, suyuq va qattiq sovunlar mavjud. Mana 3 ta sovunlardan vakil keltirdim. Bular kundalikda, xo'jalikda ishlatadigan sovunlarimizning ayni tarkibi qismi hisoblanadi. Bunga qo'shimchalar qo'shib sanoatda sotiladi. Endi bu moddalarning, ya'ni bu sovunlarning qaysi birlari suyuq? Nima deb o'ylaysiz? Odatda ko'pchilik darhol yog'larni agar yaxshi tushungan bo'lsa aytadiki, mana bu to'yinmagan yog' kislota ekan, demak bu suyuq bo'lsa kerak. Mana bu to'yingan ekan, demak bu qattiq sovun bo'lsa kerak deyishadi. Bu mutlaqo xato. Yog'lar yog' kislotalaridan hosil bo'lgan mana sovunlarning suyuq yoki qattiqligi nimaga qarab o'lchanadi deyilganda e'tibor qiling. Ushbu ma'lumotlarga e'tibor qilgan bo'lsangiz, ma'lum bo'ladiki, agar sovunlar tarkibida kaliy metallini saqlasa, suyuq sovunlar deb ataladi. Agar sovunlar tarkibida natriy metallini saqlasa, demak ular qattiq sovunlardir. Xullas, mana bu qattiq sovun, mana bu ikkalasi suyuq sovun hisoblanadi. Ushbu ma'lumotlarni daftaringizga yozib, yodlab olishingiz talab etiladi. Keyingi darslarda uchrashguncha salomat bo'ling.